barchangizga assalomu alaykum. Bokschi Xolos Pantari bugun videoligimiz hamyurtim professional bokschi Naqal Shohchoqni egash haqida ma'lumotlarni berib o'tsam bo'lsa, xabaringiz va kanalimda yangi video qo'ygan edim. Toshkentda jangi bo'ladi deb rasman bu aniq bo'ldi do'stlar. 11 dekabr kuni Toshkentda Zo'r TV pavilyonida markaziy jang bo'lib hisoblanadi hamyurtimizning jangi. Xudo xohlasa prima efirni Zo'r TV kanalida ko'rishingiz mumkin. Qo'ldan kelsa albatta kanalimda ham qo'yib borishga harakat qilaman. Telegram, anaklassik.com'ga ham obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Demak, raqibga kelsak, Janubiy Amerikalik Penis Dalemo bo'lib hisoblanadi. Penis Dalemo shu bungacha professional boksda 26 ta jang o'tkazgan bo'lib, ularning 14 tasida g'alaba qozongan, 11 ta mag'lubiyat, 1 ta durang qayd etgan. Ham yurtimiz Shohchoqni ergashib, professional boksda shu bungacha 20 ta jang o'tkazgan, ularning barchasida g'alaba qozongan, 18 tasini muddatda oldin raqiblarini nokautga uchratgan. Xudo xohlasa prenamefenni to'liq videolarni shu kanalimda qo'yib boramiz. Kanalga obuna bo'lib qo'ying, shu yerda qizil podpisasiya qo'ng'iroqchani bosing. Boshqalar ham videolarni podresa qilasiradigan, qo'llab-quvvatlaydigan umiddaman do'stlar. Bugungi video ham mana shundan iborat edi. Yoqqan bo'lsa like bosing, fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmang. Sizlar bilan O'zbek boksing kanali bo'ldi do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar, salomat bo'ling. Agarda kanalimizga yangi bo'lsangiz, podpisatsiya hamda like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Qo'ng'iroqcha tugmasi ham yodingizdan chiqmasin.